Altın Saray Medya takdim edədi. Dada, toyum bo'lyapti. Shunga sizni taklif qilgan ekandim. O'sha kuni yonimda bo'lsangiz juda ham baxtli bo'lardim. Albatta boraman. Rahmat. Qizim. Baxtli bo'l. Rahmat. Ta'zim qilish boshimizga tushdi endi sabr qilish qarang dada dunyo ishi ajib emish armon bilan o'z uyimga yetmoqdaman oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman mana qarang hovlimizga odam kelin bo'ldi oq libosim do'stu dushman bari ko'rdi armon bilan o'z uyimga yetmoqdaman oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman siz ham ko'ring armon bilan o'z uyimga yetmoqdaman oq libosda sizni ko'rmay ketmoqdaman sabr qilib ulg'aytirdi onam bizni sog'inardik farzand bo'lib lekin sizni duo qilsa baxtli bo'lar ota ketmoqdaman
qo'y qizim. Hech kim ajrashaman deb oila qurmaydi. Xo'p, baxtli bo'l. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Azodani bu qo'shig'ini bir marta eshitganimda, bitta eshitganimda qo'shiq tugashi bilan shu g'oya tug'ildi menga va bittada shu ssenariyga to'xtaldik. Sababi bu ssenariyni bir ota sifatida yozdim. Hech kimga bunaqa og'riqli, dardli holatlar hech kim hayotda duch kelmasligini xohlab qolardim. Assalomu alaykum avvalambor. Men esa bu qo'shiqni jamiyatda mana shu dard bilan yashab kelayotgan barcha qizlarni nomidan ijro etdim. Chunki bu dardni juda ham yaxshi tushunaman, juda yaxshi his qilaman. Mana shu klip olinishiga juda ham katta yordam bergan Xonsaroy kompaniyasiga, Xonsaroy mediaga juda ham kattakon rahmatimni bildirib qolaman. Sizga kattakon rahmatimni bildirib qolaman siz bilan ikkinchi marta ishlashimiz. Xudo xohlasa, eng yaxshi kliplarimizdan biri bo'ladi inshaalloh. Chunki bu dard bilan yashash juda ham og'ir va aynan kutgan insonni ham to'yga kelmasa bu juda ham og'ir. Biz esa klipni juda ham chiroyli yakunladik va bu narsa o'ylaymizki, juda ham ko'pchilik insonlarga yaxshigina saboq bo'lishini xohlardim. Lekin siz qilmang. Shunday gullar keladi. Hammaga rahmat. Havas yaxshi bo'ladi. Rahmat.